Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana bugun biz Aybotir Instagram kanallarini kuzatib borar edik. Ularda ajoyib kutilmagan aksiya ketayotgan ekan, bir oylik. Mana shundan foydalanib qolish uchun biz ajoyib bir narsani sotib oldik va ulgurdik aksiyadan foydalanishga. Mana biz shuni sizlarga ham ko'rsatib, sizlarni ham ko'nglinglarni olishga ulguramiz degan maqsadda video qilib sizlarga joylashga harakat qilmoqchimiz. Bu ham sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Mana Aybotir 5 turdagi atirlarlar shu ekan. Biz Moskva shahrida ishlaymiz. Shu Moskva shahriga ham yetkazib kelib berisha olar ekan, доставка qilib. Доставка uncha qimmat emas, yaxshi, qulay, hammasi yaxshi, ishonchli ekan. Sizlarga ham заказ qilib ulgurib qolishinglarni tavsiya qilamiz. Bu aksiya shu oyni oxirigacha amal qiladi deb eshitdik. Biz shuning uchun sizlarga ham tezroq harakat qilib qolishinglarni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'lasizlar.